kelyapti, oldiga jirdatdik. Ana, davay xolakang, davay ovuzlari ham greenush agar bor o'tamiz. Yaxshi, xola vaqt qaytarib bering, bo'ldi, endi o'ynaganingiz yetadi. Davay, o'tiramiz hozir izdan do'stlar, ana Grant va keladi. Yaxshi, tog'ajonim ham kelyapti do'stlar. Davay, tog'ani ham o'tamiz, bo'ldi, bizga qurol kerak emas. Mayli do'stlar, qurolni ham o'sha tomonga tashib qo'yamiz. Salom do'stlar, Odilxon Play kanaliga xush kelibsizlar va do'stlar, bugun biz sizlar bilan birgalikda Granny 2 o'yinini o'ynaymiz. Ya'ni Granny 3 grafikada va do'stlar biz hard rejimga qo'yib qo'yamiz. Har doimgidek do'stlar, o'zlaringiz bilasizlar. Короче, mana bu yerda esa Granny 3 ni yoqsak, uy bonli do'stlar Granny 3 ga o'zgaradi. Do'stlar, hozir men sizlar bilan birga shu o'yinga kirib ko'ryapman. O'yin davomida do'stlar nima bo'lishini ko'ramiz. Menga ham bu juda ham qiziq. Keyin do'stlar, YouTube'da Flex TV degan kanal bor. O'sha kanal manzili do'stlar описаниеda bo'ladi. O'sha kanalga ham o'tib do'stlar obuna bo'lib, hamma videolarga like bosib, Odilxon Playdan salom deb do'stlar yozib qo'yish esdan chiqmasin. Bu men uchun juda ham muhim. Bo'lmasam do'stlar, biz короче o'yinchamizni boshlaymiz. Hozir do'stlar hard rejimda kirib oldim. O'shman do'stlar birinchi kunimiz ham уже boshlanyapti. Hozir aytganimdek, Granny 3 boshlanishiday boshlanyapti. Qoyil do'stlar. Bu modda короче do'stlar Desperado degan odam yaratgan. Короче o'sha odamni kanaliga o'tib xohlagancha mod yuklasalang bo'ladi. Faqat bir narsasiga e'tibor beringlar. Mod download degan linkdan kirasizlar. Короче sensitivni do'stlar oxirigacha qilib qo'yamiz. Davoy do'stlar, lekin grafikani yorib boribdi. Mana uni bitta chiqillatamiz va eshikni yopamiz. Hozir do'stlar mana yerdan Granny xolam bilan tog'am cho'p keladi. Cho'ta sensitiv salgina balandmi deyman-da do'stlar, endi bo'ldi. Demak, mana shu yerda do'stlar ozgincha kutamiz. Hozir Granny birinchi tog'am, mana do'stlar qora tog'am keldi. Endi izidan har doimgidek endi do'stlar qora xola keladi. Ha, bo'ldi do'stlar, davay. Shu mana shu yerdan o'tayotganimda bir narsani yomon ko'raman do'stlar. Grafikani yoribdi, ko'zing o'ynaydi boru. Bir narsani yomon ko'raman, itvachchasi do'stlar jiringlatsa. Demak, do'stlar mana shu yerda ko'ramiz, qani ehtiyotgina bo'lib. Birinchi bor ekan. Qoyil do'stlar, birinchi tushunigini pastga tashib qo'yamiz. Bu birinchi bizga nima kerak bo'ladi? Aka, nima qilasiz? Baliq tog'iga o'tasizmi desalang, eshigiga qo'shimcha ekstra loy qo'shiladi. Hartda qo'sh. Akalar, mana u ham babashida cho'tki. Bu kaliti ham o'zgartiribdi. Mana shundan sekin o'tamiz. Aytib bo'lmaydi, orqadan qora xotin degan odam kelib qolishi mumkin-da do'stlar. Uni yerda eshiklarni ham yorib boribdi. Qoyil. Demak, mana shu yerga tashlasak, ovoz chiqmaydi deb o'yladim, ovoz chiqdi. Mana shu yerda ko'ramiz. Do'stlar, mana chiqdi. Stangan. Davay, xola kelasizmi? Do'stlar, o'sha kelib bo'pti. O'ng qo'li. Davay do'stlar, o'q tolamiz asosdan qora eri ham keladi. Xola 30 sekundga ketdi. Voy do'stlar, namuncha kam 30 sekund. Tasavvur qilasizlarmi? Hozir kunlar o'tib ketyapti, shuni ko'zimni ochib yumsam ertan bo'lib qolyapti. 30 sekund bergan. Menimcha mana stollar tagiga ham endi kirib bo'lmaydi, do'stlar. Chunki eski versiyada demak, mana tog'am kelmaydiganga o'xshayapti. Mana shu yerda ochamiz. Qani birachga kirayotdamni o'ynatmadi. Yaxshi do'stlar, vobsheta sekin yurar ekan. Ana shunisi yomon. Mana bu yerda men crowbarni ko'ryapman. Deb o'sha crowbarni ham olamiz. Juda vobsheta eskiroq versiyasimi deyman. Mana shu yerda o'tirak. Chunki Granny'ning eski versiyasini o'ynaganman. Eng eskisini xuddi mana shunday sekin yurardi, demak eski versiyasi ekan. O'sha demak, buni mana shu yerga tashlaymiz. Va do'stlar, mana bu yerda o'zimizning qurolimiz bor. Shuningina izimizga qaytmasak bo'lmaydi. Do'stlar, bunaqa modlardan tiqilib yotibdi, sochilib yotibdi. Shunaqa modlardan do'stlar ko'proq o'ynayman. Proseslar kanalga obuna bo'lib do'stlar, bitta like tugmasini bosib qo'yinglar. Chunki ko'pchilik do'stlar videomga like bosmayapti. 5000 talab prosmotr yig'yapti. 100 ta ham like ga bormayapti. Shuning uchun like bosinglar. Davay, ungacha biz qora xotinni o'tamiz. Yaxshi, mana to'qmog'iga ehtiyot bo'linglar. To'qmog'iga otib o'rtalang, boshqa yoqqa uchib ketadi. Hozir 30 sekundga ketdi xolam. 30 sekund hozir 10 minutlari ketib bo'ldi. Ya 10 sekundlari hozir mana yoqdan tog'a ham cho'p kelish kerak. Tog'adan ehtiyot bo'lamiz. Tog'a pasni odam. Xo'sh, mana shu yerga kelib turgan bo'lardi. Juda kiymaganman deyman-da. Tog'a nima kiymayapsiz? Ha, bo'ldi do'stlar, kelayotgan ekan. Davay, o'tamiz. Yaxshi, tog'a o'qitib bering. Nosiz kayfini olyapsizmi deb o'ylabman-da tog'a. Mana bu yerda ochib qo'yamiz. Yaxshi. Izdan ana qora xotin kiymasini oldim. Mana shuni ol. Tirildi-da, ana qora xotin tirildi do'stlar, kaneshni. Mana shuni men yoqqa tashab qo'yamiz, bizga shaxta kerak bo'ladi. Tog'a qoching, o'qitib bering tog'a. O'qitib ber tog'a. Do'stlar, o'sha qo'rqib boshladi, odamni qora xotin kelib urib ketaman deb o'ylayapman. Davay, xola kelasizmi? Urishsangiz birga bir do'q etsa keyin. Ana kelyapti. Keling, davay. Misterga aytdim-ku, bu qora xotin tirilgan deb. O'qitib bering, xola o'ynatma, yo'qoling. Davay, hozir izdan tog'a kelib qolmasin, nima bo'lsa ham. Xo'sh, mana bu yerda ham tekshiramiz. Mana shu ham bizga kerak bo'ladi. Yaxshi akalar, uni ham o'sha tomonga otib qo'yamiz. Davay. Tog'a kelyapti-da do'stlar. Men bilaman bu tog'ani, buni ham tasha. Qani meni qurolim? Qani? Tog'a kelmayapti do'stlar. Yaxshi. Mana qurol olib do'stlar, davay. Hozir tog'a kelmayotgan ekan. Yaxshi do'stlar, tepaga chiqib ketamiz. Yaxshi do'stlar.
Hozircha tutilganimiz yo'q, loyga o'xshab mana shu yerga chiqishni yomon ko'raman. Davay, buni ham do'stlar bizga kerak bo'ladi. Buni ham do'stlar mana shu yerlarga tashib qo'yamiz. Birdan tushirib qo'yaylik do'stlar, bizdan nima ketdi? Yaxshi, bu narsalar bizga hozircha eshigiga kerak bo'ladi. Xudo xohlasa mana shuni ham vertolyotdan ham suraman deyapman. Mana weapon-ki topdim. Короче, mana shuni vertolyotdan suraman deyapman. Buni mana shu yerga tashib qo'yamiz. Hard rejimda. Akalar, bilasizlar, biz короче sila bo'lib ketganmizda. Xola keldimi kana juda. Nima deysiz, sakrab tushamizmi? Tavakkal qilib. Shu yerni yomon ko'raman. Mayli, yaxshi. Xola, quvvatdan kelasiz. Qani? Xola juda kelmabdi, do'stlar. Nariqa, mana yoqda ekan. Davay xola, keng. Urishasizmi? Keng, davay. Ot. Voy, otish bosmay qoldi. Akalar, otishni bosyapman, lekin bosmayapti. Bilmadim do'stlar, nima bunday bo'lgan. Yaxshi bosmadimmi? Lekin bosdim. Mayli do'stlar, ikkinchi kun. Lekin kim o'zgartirgan bo'lsa ham вообще to'g'ri qilib o'zgartirib tashabdi. Men qoyil qoldim, chunki o'zim IT-chilikka o'qiganman. Bu narsa juda ham qiyinligini bilaman. Shu sabab men qoyil qolyapman hozir. Davaysa mana o'rnimizdan ham turib oldik, juda past to'proqmi deyman do'stlar. Qaranglar. Mayli yer to'la bo'lgandan keyin davay do'stlar buni yana bitta piqillatib bosamiz, chunki beton qilmaganda. Davay yana mana shu yerga oshinib turamiz. Cho'loq bo'ldik akalar. Basharaga solgan orqaga ham kirib bo'lmaskan. Basharaga solgandan keyin do'stlar basharaga o'rish kerak. Nima biz cho'loq bo'lganmiz, men o'shanga tushunmayapman. Yaxshi do'stlar, kal tog'amiz ham keldi. Hozir endi ozgincha kutsak izdan qora xotin ham keldi. Xolani nima deyishni bilmayapman. Do'stlar, xola desam do'stlar ina deb baqiraveryapman. Oxirida shuning uchun qora xotin deb qo'yapman do'stlar. Menga qulay shu. O'sh, mana bu yerlarda mana shu gildirak bizga kerak edi. Qani, bu nima desalang eshiydi, короче. Mana yoqda o'taman dedim do'stlar. Polg'ichirdamaydi. Davay, demaydi do'stlar, buni ham mana shu yerga tashab qo'yamiz. Buni ustiga tashasalang o'z chiqmaydi, bilinglar. Buni ham olib kelib qo'yamiz. Ishqib, xola jonim kelib qolmasa o'zlaring, ko'rlaring, xola yomon vahshiy bo'lib ketgan basharadan qo'yib yuboradi. Demak, mana shu yerda do'stlar meni qurolim yotibdi. Ko'rlaringmi, xola urganda qo'llarimdan tushib qolgan agar. Mayli do'stlar, tekingina meni qo'ytamiz. Xola kelib qolmasa bo'ldi-da. Men qadam tovushlan eshitayapman kimdirlardir. Xo'sh, voy, nima buni tushib ketishini qaranglar, endi xola keladi. Asr do'stlar, ozgincha kutamiz endi. Nariqa borishga odam ham qo'rqib qoldi, borgan xola kelib qolsa, keyin do'stlar mana shu do'stlar xolani o'tamiz. Green'ning вообще-то Minecraft'lisini topdim. Green'ning uyi вообще-то boshqacha. Bunday dets kemasda xuddi mana shunday ko'rasizlar do'stlar. Uni ham xudo xohlasa o'ynab chiqaraman. Endi sizdan do'stlar ana tog'am kelish kerak. Tog'a kelyapsizmi? Tog'a kelmasligi ham mumkin, bilmadim do'stlar. Chunki nost kayfida yuribdimi, tog'a endi bo'lishi mumkin da aytib bo'lmaydi. Tog'a kelmaysizmi? Kerak emasmi? O'zimdek qora xotin do'stlar kimga kerak? Yozinglar, kommentariyaga yozinglar. Tog'a shu men bilmayman, tog'a uylanayotgan payt ko'zi ko'r bo'lganmi yoki ko'rmaganman. Davay men yerga qo'yamiz. Menimcha xola makiyaj qilgan bo'lsa kerak, betlarini torttirib o'zicha. Menimcha shunday bo'lsa kerak. Bilmadim, mana bu yerda ochamiz, yaxshi buni ham yopib qo'y. Qani birachka mana shu yerda keskich bor ekan, qo'yilmoqim. Mana yoqda yutamiz. Mana shu eski versiyada do'stlar, xolam mana shu yerda ham paydo voy, men tushganini qaranglar. O'z xolam ham keladi endi. Hozir kelib qoladi do'stlar, kutamiz. Mana shu xonada ham paydo bo'lardi eski versiyada. Men ko'rib bor-ku, mana shu yerda paydo bo'lganini. Bir yil Gren o'ynamaganman maydaligimda qo'rqqanimdan. Nimagadir kelmayapti do'stlar. Xola, kelyapsizmi? Kelayotgan bo'lsangiz, mana qora xotin kelyapti. Javoy. Yaxshi, bir marta o'lishga ulgurdik do'stlar. O'lsak ham bir loylarcha o'lib ketdik agar. Hozir izdan mana tog'a endigina sizni eslab turdim. Yaxshi, mana bu yerda keskich opos. Kesk kelmasak do'stlar, keyin vaqt bo'lmasligi mumkin. Navay birachka xolatirlab qolmagan bo'lsin-da. Yaxshi ham bir revamp emas ekan, mana yerda kesamiz. Chunki revampda nagli onlaynda spam qo'yaraydigan odat bor. Ana shunisi yomon. Demak, eng kerakli narsa do'stlar bizda hozir qurol bo'lib turibdi. Tog'aga teginmasdan sekingina o'tish kerak. Xola ham do'stlar hozircha ana qilmabdi, yo'q, paydo bo'lmabdi. Voy, birachka nima o'sarmisan? Boyna do'stlar tushib ketayotganini o'tmay endi qarang, uchib ketishini qaranglar. Davay birachka olmini uni xola kelib qolishi mumkin. Menimcha do'stlar kelmasa kerak. Chunki Grenni birda shunday bitta narsani xola o'lgandan keyin tashlasalar ham tirilishi bilan o'sha tomonga cho'g'ib boradi endi. Bilmadim do'stlar, Grennikida qanday. Xo'sh, demak xola kelmayapsizmi? Menimcha kelmayotgan bo'lsa kerak, kelayotgan bo'lsa meni yerga tashlashga ulgursak kerak. Qani birachka bo'la qol, men uni tashlay endi do'stlar, davay. Mana bu yerda do'stlar tez stanganda olamiz, ya'ni tugli qurolni. Mana uni tushmaganini qaranglar, do'stlar, mayli loy bo'ldi. Yaxshi do'stlar, hozir xolani kutamiz, chunki men bilaman do'stlar, xola uyg'ongan do'stlar 30 sekund o'tib ketdi, hozir biz tomonga cho'g'ib kelayotgan ham bo'lishi mumkin. Nimagadir kelmayapti, menimcha yana bitta ishni qilib olishga ulgursak kerak. Qani birachka mayli do'stlar, buni mana shu yerga tashab turamiz, dahshatli bo'lsa ham. Davay birachka, buni ham do'stlar mana shu yerga tashaveramiz. Qani, bu ham tushmadimi deymanda, lekin do'stlar mana u qurol tez olamiz. Yaxshi, bu ham tushmabdi do'stlar, mayli. Mana ko'ryapsizlarmi? Unday qilganimizcha qora xotin ham kelib qoldi.
Agar do'stlar biz borga hozir mana ularni tashab o'ynab o'tirganimizda orqadan kelib solardi. Davay, buni ham do'stlar o'sha tomonga o'tib boramiz. Yaxshi yana do'stlar stangani olamiz, chunki izidan hozir tojonim ham kelib qolishi mumkin bo'larkan. Neslarga nima dedim? I see you deb menimcha bo'ldi do'stlar, yaxshi jag'dan berdik. Tog'a endi bir hafta tish doktoriga borasiz, endi buni tasha. Tabii do'stlar yaxshi tushdi. Qani birachga tush. Yaxshi qandaydir eski versiyami deymanda, chunki yurganimda vashita sekin harakatlanyapti. Mana bu yerga ham ochib qo'yamiz. Do'stlar, weapon tipada qolib ketibdi-yu. Mayli do'stlar, chiqisi yo'q. Mana bu yerda ochamiz. Xola kallamdan urgan payt kallam kirdi chiqdi bo'lib qolganda endi do'stlar, nima ham deysizlar? Xo'sh, hozir nimalar tashaganmiz do'stlar, ikkinchi etajdan bir ko'raydi. Xo'sh, hozircha pedalga kelgan. Mana shu Короче, bitta fint bor. Короче, mana bu yerga borib do'stlar, suvga narsalarni tashasalang, qayiqda oltda paydo bo'ladi. Qani birachka buni tashaver va do'stlar, qayiqda oltda ovoz chiqargandan keyin xola qayiqda oldiga borish kerak. Yana ham bilmadim do'stlar, qayiqda oldiga bormasligi ham mumkin. Bormasa lekin bizni vashita bizga yomon bo'ladi. Xo'sh, birachka tog'i ham do'stlar ikkinchi etajda yuribdi-da. Xo'sh, menimcha kelmaganman deymanda. Mana shu qurolni do'stlar, mana shu eshikni yopaylik deb har qo'rqyapman birachka. Mana shu qurolni do'stlar mana shu yerga tashab turamiz. Va do'stlar, davay. Короче, mana shu yerda mana uni olib borib do'stlar shunigina qo'yib kelamiz. Voy, tog'a, davay do'stlar, yugur. Orqadan kelmang, tog'a, urmang. Davay do'stlar, o'tir. Yaxshi do'stlar, ulgurdik. Yaxshi ham mana do'stlar yetib olmadi. Hard rejimda turibdi. Tasavvur qilasizlarmi qanday tezligini? Hard rejimda pashta shu Green 2 do'stlar tezligi men bilan bir xil. Ko'p sinab ko'rganman, lekin salgina sekinroq. Xo'sh, mana do'stlar endi chiroyli oyoqlar ketyapti. Yaxshi izdan sekingina chiqib boramiz. Chiqib nima bo'lsa ham bu tog'a ketishga-ku ketyapti. Izdan uni qora xotin kelmagan bo'lsin-da chiqib kelgan bo'lsa do'stlar, yaman yediradi. Davay. Tog'ajiyanim o'sha tomonlarga shunigina surib oring. Qani, tog'a ketyapti do'stlar, yaxshi ko'rmadi. Davay. Endi mana bu yerdan do'stlar sekingina boramiz-da. Короче, mana uni qo'yib kelamiz. Menimcha xola yer to'ladi deb o'ylayapman. Qani birachka. Yaxshi do'stlar, ulgurdik. Yana sekingina izimizga qaytamiz. Qani menimcha tog'a ketibdi. Yaxshi menimcha do'stlar, mana shu pedalakka ham olib borib qo'yib kelishga ulgursak kerak. Tog'a chiqib aylanib mana tomondan qaytib kelmayotgan bo'lsa nima bo'lsa ham yopishib ketadi basharaga qarab. Yo'q do'stlar, yaxshi hech kim yo'q. Davay, buni olamiz, buni tashlaymiz. Hozir do'stlar endi o'zimizni istaganimizga sudlik bilan boramiz. Yaxshi xola kelmabdi bo'lsa, buni tomondan kelardi. Agar buni tomondan kelganda buni rasm tushiramiz. Davay xola. Mana so'r xola jonim ham kelyapti. Xolasi o'tmaganimga ham ancha bo'lib ketdi. Davay. O'qit olamiz hozir do'stlar, eri kelish kerak. Davay xolajonim, shu yerda shunday o'ynab turing. Hozir do'stlar qaysidir tomondan do'stlar Grentva kelish kerak, aniq. Chunki xolani har doim otganda kelar do'stlar, yana ham bilmadim, bir xil payt kelmay qolyapti. Bilmayman do'stlar. Davay o'tamiz. Davay non olamiz. Davay birachka. Yaxshi do'stlar, Grentva ham 30 sekundga ketdi. Endi do'stlar, eslaringda bo'lsa mana shu qurolni shu yerga tashib turamiz. Agar eslaringda bo'lsa do'stlar, biz pastga tashladik, qayiqni oldiga suv yordamida bakmi bu bilmayman do'stlar, короче, teleportatsiya qildik. Mana do'stlar, mana shu narsani. Davay, endi buni olib borib do'stlar qo'ysak hozir eshikni panjarasi ochiladi va qarab sizlarga do'stlar biz surib oldik bu o'yindan. Yaxshi hech kim kelmayotgan ekan. Qani birachka, bura bo'lmayapti, olib bura olmayman deyapti. Aytgancha xatda qo'shimcha ekstra log qo'shilardi. Tabii do'stlar, mana shu yerda ozgincha ehtiyot bo'lamiz. Qani birachka, qurolni ol. Kimdir yuryapti do'stlar. Men aniq eshityapman. Kimdir tuk etib yuryapti. Tez yuryapti. O'tda men ko'rib qolganda yana shunga odam qo'rqdi. Xo'sh, короче, plan B. Buni chiqalatamiz va do'stlar eshikni yopamiz. Eshik nimaga desang, tog'ani nechadir sekund ushlab turadi va tog'asi keyinroq chiqadi salgina. Xo'sh, tabii ozgincha kutamiz. Hozir mana eri xotin do'stlar kirib ketadi va men tepaga chiqib hozir ovoz chiqarsam, короче, xola chovib keladi do'stlar. Birinchi xolani o'ldiramiz, keyin izdan kelgan mana do'stlar erini o'ldiramiz. Qani birachka tezroq do'stlar, mana shu atroflarda pol g'ijirdardi, ya'ni mana tomonlarda. Buni o'ldirmaymiz. Ko'za do'stlar tushib kelsa birdan Greenpa ham chovib keladi. Davay birachka do'stlar, xola jonimiz chovib kelyapti, pol g'ijirdatdik. Ana, davay xola keyin. Davay ovozlari ham Greenush agar bor o'tamiz. Yaxshi. Xola vaqt qaytarib bering, bo'ldi. Endi o'ynaganingiz yetadi. Davay o'tiramiz hozir izidan do'stlar, ana Grentva keladi. Yaxshi, tog'a jonim ham kelyapti do'stlar. Davay tog'ani ham otamiz, bo'ldi, bizga qurol kerak emas. Mayli do'stlar, qurolni ham o'sha tomonga tashib qo'yamiz. Chunki do'stlar aytib bo'lmaydi, bular sirilib qolishi mumkin. Davay birinchi olamiz. Va do'stlar, men sizlarga aytgan ekstra log, короче, mana shu yerda Greenik o'ynamaganimga esimdan ham chiqib ketdi. Uni ikkita murda chiqib do'stlar, nima bo'lsa ham tirilib qolmasin-da. Chunki deganda uni Grentpa bor-ku, mana uni ko'tarilgan ovozni ham eshitarkan. İngilizlar videosini ko'p ko'raman deb bilaman. O'sha endi sekingina chiqamiz. Yaxshi hozircha menimcha tirilmagan bo'lsa kerak.
Qani, davay. Mana do'stlar, Green'ni 2 o'yinidan do'stlar, Green'ni 3 grafikaga o'zgartirilgan o'yinni. Короче, do'stlar, mana hard rejimda surib oldik. Do'stlar, yana eslatib qo'yaman. Videochamiz yo'q ekan, bitta like va do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, chunki mehnatini do'stlar faqat shunday qadrlashlaring mumkin. Keyin o'zlaringga